San'at sohasida tahsil olmagan bo'lsa-da, tomoshabinlarga komik aktrisa va xonanda sifatida tanilgan Shahlo Zoirovani kuni kecha yo'lda yo'l patrul xodimlari gul berish uchun to'xtatdi. Rossiyadagi yurtdoshlarimiz diqqatiga. Sizlarga hujjatlar bo'yicha o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Registratsiya, chegara kirdi chiqdi, zapret, deportni tekshirish, medklinika va boshqa hujjatlar bo'yicha o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Biroq buni anglamagan aktrisa xodimlar bilan biroz tortishib qoldi. Hozircha ushbu video atayin olinganmi yoki tasodif ekanligi haqida ma'lumotlar mavjud emas.